Piyozli qaynatma nimasi bilan foydali? Piyozli qaynatmani qanday tayyorlash va iste'mol qilish kerak? Piyozli qaynatma bilan davolashga qanday qarshi ko'rsatmalar mavjud? Videoni oxirigacha tomosha qiling va piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma nimalarga qodirligini bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Piyoz yallig'lanish va avitaminozdan himoya qiluvchi foydali sabzavot hisoblanadi. Piyoz po'stlog'i oziq-ovqat bo'yog'i, tomorqada zararkunanda hasharotlarga qarshi vosita va tabiiy o'g'it sifatida ishlatiladi. Lekin hamma ham piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma dorivor xususiyatga ega ekanligini bilavermaydi. Piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma nimasi bilan foydali? Piyoz po'stlog'idan tayyorlangan ichimlik ko'plab foydali xususiyatlarga ega. Chunki uning tarkibida quyidagi moddalar mavjud. Minerallar, asosan temir, kalsiy, fosfor, yod va magniy alohida ahamiyatga ega. B guruhi vitaminlari, E vitamini, askorbin va nikotin kislotalari. Tiklanish jarayonlarini tartibga soluvchi antioksidantlar. Qon oqimini yaxshilovchi va saraton hujayralarining rivojlanishini sekinlashtiruvchi kvertsantin, mikroorganizmlarga ta'sir etuvchi fitonsidlar, gormonal faollikka ega flavonoidlar. Bunday tarkibga ega ekanligi piyoz po'stlog'ini bir qator patologik holatlarda qo'llanishiga imkon yaratadi. Piyoz po'stlog'idan qaynatma qanday tayyorlanadi? Piyoz po'stlog'idan qaynatmani to'g'ri tayyorlash juda muhim. Chunki uning faol tarkibi dozaning oshirilib yuborishiga, allergiya kelib chiqishiga yoki ichaklarning zararlanishiga, ya'ni shikastlanishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham ortiqcha konsentratsiyaga ega qaynatma tayyorlash kerak emas. Eng ma'qul nisbati bo'lib 50 gram maydalangan piyoz po'stlog'iga 3 stakan suv qo'shish hisoblanadi. Piyoz po'stlog'i oqar suv ostida yaxshilab yuvib olinadi. So'ng idishga solib, suv quyib qaynatiladi. Qaynab chiqqanidan so'ng yana 7-8 daqiqa qaynatish zarur. So'ngra esa sovutish kerak. Bundan so'ng qilinadigan ish bu qaynatmani suzib olish kerak bo'ladi. Foydali ichimlik tayyor. Piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma qanday hollarda yordam beradi? Quyida piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatmaning bir nechta foydali xususiyatlarini keltirib o'tamiz. Bronxit va pnevmoniyaga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan respirator virusli infeksiya va shamollash belgisi bo'lgan yo'tal. Piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma yo'talni yengillashtirishga, muntazamligini kamaytirishga, balg'am ko'chishini osonlashtirishga yordam beradi. Buning uchun 2 osh qoshiq piyoz po'stlog'ini 400 ml suv bilan aralashtirib 15 daqiqa davomida qaynatish kerak. Tayyor damlamani 100 ml'dan kuniga 3 mahal iste'mol qilish tavsiya etiladi. Angina tomoqdagi kuchli og'riq bilan o'tadigan kasallik hisoblanadi. Bu og'riqlar bodomsimon bezlarning yallig'lanib, ularning ustida qoplamalar paydo bo'lishining oqibatida kelib chiqadi. Piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma bilan tomoqni chayish yallig'lanishni kamaytiradi va yutishni osonlashtiradi. Qaynatma bazida ayollarda uchrashi mumkin bo'lgan gormonal disbalansni normallashtirishga, ya'ni me'yorga solishga, shuningdek, gormonal faollikni pasaytirish vaqtida va klimaks belgilarining namoyon bo'lishini susaytirishda yordam beradi. Bunda qaynatmani har kuni ertalab bir osh qoshiqdan iste'mol qilish tavsiya etiladi. Davolanish uzoq vaqtni o'z ichiga oladi. Samarasi darhol bo'lmasa-da, lekin albatta ko'rinadi. Shu maqsadda qaynatma tayyorlash uchun bir osh qoshiq piyoz po'stlog'iga bir stakan qaynagan suv quyib, yana 15 daqiqa qaynatish. So'ng suzib olib, iste'mol qilish mumkin. Erkaklarga piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatma prostatitni davolashga yordam beradi. Bunda qaynatmani tayyorlash uchun 1 litr suvga 100 gram piyoz po'stlog'i qo'shiladi. Avval sovuq suvga yaxshilab yuvilgan va maydalangan piyoz po'stlog'i qo'shiladi va olovga qo'yib qaynatiladi. Qaynatma tayyor bo'lganidan so'ng olovdan olib, sovutib sizib olinadi va har kuni ovqatdan so'ng 50 ml'dan 3 mahal 7 kun davomida ichiladi. Yurak sohasidagi og'riqlar, chap qo'lga o'tishi, tez yurak urishi va xansirash kabi belgilarga ega stenokardiya kasalligida tarkibiga piyoz po'stlog'i kiradigan kokteyl yordamga keladi. Bu kokteylni tayyorlash uchun bizga 700 ml suv, 2 osh qoshiq maydalab ezilgan piyoz po'stlog'i, 3 osh qoshiq mayda kesilgan na'matak mevasi va 50 gram qarag'ay daraxti barglari kerak bo'ladi.
Hamma masalliqlarni bitta idishga solib, 10 daqiqa davomida qaynatish kerak. So'ngra termosga qo'yib, kechga qoldirish kerak. Ertalab qaynatmani suzib olib, kun bo'yi choy o'rniga iste'mol qilish kerak. Keyingi kunga yana yangi qaynatma tayyorlash zarur. Yuqorida piyoz po'stlog'idan tayyorlangan qaynatmaning faqatgina bir nechta foydali qo'llanilish usullarini keltirib o'tdik xolos. Lekin bu o'simliklarni qo'llashga qarshi bir qancha ko'rsatmalar ham mavjud. Kimlarga piyoz po'stlog'ini qo'llab davolanish tavsiya etilmaydi? Quyidagi hollarda piyoz po'stlog'ini davolash maqsadida qo'llash mumkin emas. Homiladorlik vaqtida, laktatsiya, ya'ni ko'krak bilan emizish davrida, oshqozon-ichak trakti organlarining kasalliklari zo'raygan paytda, tromboz hosil bo'lishiga moyillik bo'lsa, piyozga allergiya bo'lsa, agar sizda yuqori ko'rsatilgan holatlardan biri kuzatilmasa, unda bu dorivor o'simlikni tezroq sog'ayish uchun bemalol qo'llashingiz mumkin. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rishguncha. Doktor K, Salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.